Assalomu alaykum vatandoshlar, Erkin O'zbekiston siyosiy muxolifat harakatini tarafdorlari. Bugun 24 oktyabr 2024 yil Germaniyaning Düsseldorf shahridan Hasanboy Burhanovman. Aziz do'stlar, sentyabrning o'rtalarida YouTube kanalda, bir qator YouTube kanallarda va ommaviy axborot vositalarida bir video tarqaldi. U yerda forma kiygan mansabdor shaxs o'zining qo'l ostidagi xodimni juda ham qattiq haqorat qilib, so'kib, ya'ni kurakda turmaydigan so'zlar bilan, uyatsiz so'zlar bilan so'kkan va mana shu vaziyat bo'yicha ommaviy axborot vositalarida ham bu ma'lumot tarqaldi. Aytishlaricha, bu vaziyat 2023 yilning avgust oyida bo'lib o'tgan ekan, lekin bu video hozir tarqaldi. Lekin hozir kunga qadar bu vaziyat bo'yicha tahliliy xulosalarni hech kim bildirgani yo'q. Sizlar bilan biz mana shu videoni asosiy qismini ko'rganimizdan so'ng tahliliy xulosamizni chiqarishlikka, birgalikda tahliliy xulosamizni chiqarishlikka harakat qilamiz. Nima qilaring? Bir bittaga nima qilaring ularni? Nima bitirdingiz? Nima bitirdingiz? Nima qilaring? Nima bitirdingiz? Nima deyapsiz? Nima bitirdingiz? Nima deyapsiz? Qo'tiq deb o'tirdingiz. Shunday. Qo'tiqlarni gapiring. Baxtiyor aka. Shumani. Qo'tiqlarni gapir. Kim tablar? Qani yaysanlar? To'ringni tamom. Siz nima qilyapsiz? Siz nima qilyapsiz? DPS boshlig'i bo'l. Beringlar 20 ta gayin shaqa. Yo'q. Bo'ldi, yetadi. Yo'q. Ishtiga berasiz, ishlatolasizmi? Kelma, hujoyimga turmamasa. Qo'tiq bilan. Qo'tiqlarni gapir. To'g'ri gapiring. To'g'ri gapiring. Nima qilaman? Nima deb gapiring? Qo'lingizdan gapiring. Nima deb qo'lingizdan gapiring? Nima deb gapiring? Qo'lingizdan gapiring. Nima deb qo'lingizdan gapiring? Nima deb qo'lingizdan gapiring? Okey. Beri nasıl dene? Bu nasıl dene bir bak? Sumalı. Beri yok. Valla cındı. Sevgili abi bile de kim sevdi? Sevgili abi ama yapsana. Alo? Evet, dinleme valla, dinleme de. Rolikinin baş kısmına itibar bergen bu sengiz, yerde sana kursatılgen, yani bu vakı 29. Avgust 2023 yılda Surxondaryo viloyatida sodir bo'lgan. Qora kiyimdagi shaxs Surxondaryo viloyati yo'l patrul xizmati bo'linmasi boshlig'ining o'rinbosari Baxtiyor Anatoliyevich Izbasarov. Bu odam o'zining qo'l ostidagi inspektorga mana shunday bir uyatsiz so'zlar bilan munosabat bildiryapti, o'zining e'tirozini. Ya'ni gap shundaki, O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi butun viloyat bo'yicha viloyatlarni, shaharlarni katta kichigiga qarab plan belgilaydi. Ya'ni har bir inspektor 10 tadan 20 tagacha protokol tuzib, har kuni protokol tuzib, o'sha jarima maydoniga avtoulovlarni olib kelishlik kerak. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksida belgilangan bir qator moddalarga asosan mana shunday bir jinoyatchilarni ular olib kelishlari kerak va bu moddalar quyidagilardan iborat. Birinchi, bu 128-modda, ya'ni
yol harakatining qoidalarini qo'pol ravishda buzish, ya'ni to'laligicha o'qimayman. Undan keyin asosiy modda bu 131-chi modda transport vositalarini mast holatda boshqarish. Undan so'ng 135-chi modda yo'l harakati qoidalarida nazarda tutilgan hujjatlari bo'lmagan shaxslarning transport vositalarini boshqarishi. Ya'ni hujjatsiz avtomobilni boshqarish. 136-chi modda, ya'ni transport vositalari haydovchilarining va yo'l harakati boshqa ishtirokchilarining mastligi yoki mast emasligini aniqlash uchun tekshiruvdan o'tishdan bo'yin tovlashi. Undan so'ng 194-chi modda ichki ishlar organlari tomon xodimining qonuniy talablarini bajarmaslik. Ya'ni mana shu moddalarda belgilangan jinoyatlarni inspektorlar aniqlab, belgilab, protokollarni tuzib, har kuni shaharlarni katta-kichigiga qarab 10tadan 20tagacha ya'ni jinoyatchilarni topishlari ular majbur. Rolikka e'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda Baxtiyor Izbasharovni haddan tashqari o'ziga ishonganligi ko'rinib turibdi. Ya'ni shu inspektor Jalol Abdurahmonovni pogonini yulib olgan vaqtida ham javob berasan degan savoliga mayor aytayaptiki, kim oldiga borsang boraver, hech narsa qila olmaysan, ya'ni haddan tashqari o'ziga ishonyapti, chunki uni orqasida yaxshigina kirishasi bor, uni orqasida yaxshigina tarbiyadalari bor. Bu viloyat ichki ishlar boshqarmasi, ularni esa himoya qilayotgan albatta shubhasiz bu ichki ishlar vazirligi, ya'ni bu sistema, tizim yuqoridan o'sha plan beradi, mana shu planni ular pastdagilar bajarishi majbur. Evaziga qanchadir mablag' tepaga ketadi va shu bilan birgalikda yana pastdagilar mana shu Baxtiyor Izbasarovga o'xshagan inspektorlar, ular Afg'onistondan kelayotgan yuklarni qanaqa yuk bo'lishidan qat'iy nazar, giyohvand bo'ladimi yoki boshqa tovarlar bo'ladimi, ular mana shu viloyat hududidan qo'shni chegara, qo'shni viloyatga, viloyatning chegarasigacha ular sopravojdeniya qilib, ya'ni hech kim ularga e'tiroz bildirmasdan olib chiqib qo'yadi. Ya'ni mana shunday bir tizim yaratilgan, shakllantirilgan va bu tizimni hech kim buza olmaydi. Chunki bu tizim buziladigan bo'lsa, uni ta'siri ya'ni Ichki ishlar vazirligigacha yetib boradi. Bu birinchi qismi, ikkinchi qismi esa e'tibor, ya'ni shaxsan mening e'tiborimni jalb qilgan. Bu Baxtiyor Izbasarovni ishlatayotgan terminologiyasi, ya'ni gapirayotgan gaplari, ya'ni har bir qadam, har bir gapida fahsh, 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 fahsh. O'ta uyatsiz so'zlar, ya'ni buni yo bir otasi bir shunaqa ko'p ishlatarmidi shunaqa so'zlarni, yoki bu Baxtiyor o'zi mana shunday bir munosabatlarda bo'lganmi, o'zini katta yuqoridagi lavozimdagi rahbarlari bilan, lekin haddan tashqari ko'p ishlatilishi. Bu yerda bir bog'liq borki, ya'ni sabab va oqibat bog'liqlari deyilgan bir tushuncha bor. Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston hukumatini qo'liga antikonstitutsion yo'l bilan kiritgandan so'ng e'tibor bergan bo'lsalaring, qisman bir qandaydir bir erkinlik paydo bo'ldi, lekin bu erkinlik nimaga asosan berildi? Fashfasodga berildi, ya'ni ichkilikka berildi, qimorga berildi. Mana shunday narsalarga, ya'ni xalqni buzish uchun. Va mana shu buzilish blogerlarda ham sezilgan va mana shu blogerlar ham O'zbekistonning ichkaridagilari bo'lsin yoki O'zbekistonning tashqaridagilari bo'lsin, mana shu terminologiyani fahsh fasodlarni ishlatishda ommalashtirishdi, ya'ni bu odatiy holga kiritib. Natijada rahbariyat bo'lsin yoki o'rta pog'onadagi lavozimdagi rahbarlar bo'lsin, qanaqa, ya'ni vertikal rahbariyat vertikalidan qat'iy nazar, ular mana shu fahsh fasod so'zlar bilan odam o'zlarini qo'l ostidagi shaxslar bilan suhbatlashish odatiy holga kiritib qo'ydi. Hamma biladi, ya'ni Shavkat Mirziyoyev ham o'sha
Jizzax viloyat hokimi lavozimida ishlagandan keyin Samarqandda ishlagandan keyin bosh vazir lavozimida ishlagan vaqtida mana shunday fahsh so'zlarni juda ham ko'p ishlatardi. Ya'ni bir iflos odam bo'lgan, ya'ni qo'rqoq, pastkash va o'zidan past pog'onadagi odamlarga mana shunday zulmni shunday ko'p ishlatardi va shu bilan birgalikda u mana shu odamlarni zulmini kuchaytirish, mana shu odamlarga, qo'l ostidagi odamlarga zulmni kuchaytirishlik uchun fahsh so'zlarni ham ko'p ishlatardi. Va mana shu odat hozirgi Shavkat Mirziyoyevning yangi O'zbekistonida ommalashib ketgan. Shubhasiz Baxtiyor Izbasarovning, ya'ni mayorning inspektorga nisbatan qilgan munosabatida bir qator jinoiy kodeksda belgilangan bir qator jinoyat alomatlari mavjud. Agar bunday holat demokratik mamlakatlarda, ya'ni Yevropada yoki Shimoliy Amerikada bo'lganda edi, Baxtiyor Izbasarov o'sha kuniyoq ishdan chetlantirilardi va unga nisbatan surishtiruv boshlanardi va inspektorga Baxtiyor Izbasarov albatta juda ham katta yaxshigina ma'naviy zarar qoplar edi. O'zbekiston trollari xalqaro maydonda Shavkat Mirziyoyevning trollari qancha O'zbekistonni maqtamasin, go'yoki O'zbekistonda inson huquqlari poymol qilinmaydi, qonun ustuvorligi ta'minlangan demasin, lekin hayotda bo'layotgan jarayonlar o'z isbotini topadiki, Shavkat Mirziyoyevning yangi O'zbekistoni bu avvalgi Islom Karimovning O'zbekistonidan ham battar. Ya'ni mana shu holatni natijasi Baxtiyor Izbasarovga faqatgina bitta tanbeh bilan yakunlandi va u hozir o'zini yana faoliyatini o'zini lavozimida ishlab kelmoqda va Afg'onistondan kelayotgan har xil tovarlarni o'sha Surxondaryo viloyatidan o'zini xodimlari bilan birgalikda kuzatib ketmoqda. O'zbekiston bo'ylab Shavkat Mirziyoyevning bunday sodiq Baxtiyor Izbasarovga o'xshagan bunday sodiq xodimlari juda ham ko'p. Ming afsus, har bir viloyatda, har bir tumanda bunday insonlar bor. Ular o'zlarini pastkashligi bilan, marazligi bilan, razilligi bilan, ya'ni iflosligi bilan ajralib turishadi. Ko'p mana shunday bir fahsh so'zlarni ishlatishligi bilan ajraladi. Lekin ularni birlashtiradigan yana bir narsa bor, ularning qo'rqoqligi. Taxminan 4 yil avval Baxtiyor Izbasarov aynan mana shunday holatga tushib qolgan, ya'ni bir haydovchiga nisbatan noqonuniy harakat qilgan va u haydovchi Baxtiyor Izbasarovni sudga bermoqchi bo'lgan va mana shu vaziyat, ya'ni u vaqtda, u davrda u kapitan lavozimida edi, unvonida edi va mana shu suhbatni, ya'ni haydovchi, oddiy haydovchi kapitan bilan, kapitan Izbasarov bilan bo'lgan suhbatni u o'zini kamerasiga, telefoniga olgan va mana shu rolikni ko'rishni barchamizga tavsiya etaman va undan so'ng suhbatimizni davom etamiz. Men erkakman, ko'p malagan bir xato qildim. Erkakman, kechirim so'rayman. Men umuman hech qachon hech kechirim so'ramagan. O'zimni o'tgan uchun o'zim kechirim so'rayman. Aka, men hozir aytaman. Erkakman, yuz-yuzimni qaraylik, odam-odamga tushishadi. Yo'q, yo'q aka, yo'q. Men yuzimni bir qarang. Mana qarayman yuzingizga. Akuka bo'ladi. Yo'q, yo'q aka, qo'ying. Yo'q, bir marta akuka bo'kdi. Yo'q, yo'q, bir qara. Odamim bir adash. Yana bir marta chiqib imkoniyat berdi. Yo'q, aka, boshqa bo'lmaydi, bo'lmaydi aka. Bir qara, menga bir qara. Yo'q, yo'q, aka, qaytib bo'lmaydi bu narsadan aka, bo'ldi. Ko'zingni oq. Men iltimos qilyapman. Kelyapman. Qalam qilmayman, shu yubileyni oldan kelyapman. Seni ko'rib. Yo'q, nimaga kelasiz? Kelmang. Xo'p. Siz meni o'z to'xtatishga o'z haqqingiz ham yo'q, bilasizmi? Haqqim yo'q, xo'p bo'ldi. Ha, bo'ldi. Nima qilasiz? Meni to'xtatyapsiz. Men formada to'xtatishim ham haqqim yo'q. Nimaga to'xtatyapsiz? Nimaga to'xtatyapsiz? Akuka bo'ladi. Nima sabab? Nima? Mendan sizga nima foyda? Akuka bo'lganimizdan. Nima foyda menga? Ammo narsa foyda bo'lishi kerakmas. Qo'rqoq va pastkash jinoyatchilar noodatiy holatlarga tushib qolganda ular juda muloyim bo'lib qolishadi va vaziyatdan chiqib ketishlari uchun barcha narsalarni qilishlikka ular tayyor bo'lishadi. Jazolanmaslik jinoyatchini rag'batlantiradi degan gap haqiqat bo'lganligi uchun hozir kunga qadar mana shu og'zaki ravishda berilayotgan topshiriqlar, buyruqlar hanuz davom etib kelmoqda. Bunday holatlar bilan bog'liq ishlar uchun rahbarlar jinoiy javobgarlikka tortilishmagan va
Surxondaryo viloyatidan inspektorlar bir video tashlab berishdi. Aynan mana shu Izbasarov, Baxtiyor Izbasarov qilgan bergan topshiriqlarni Ural Tuxtayev degan bir leytenant bor ekan, u ham mana shu ishlarni qilib kelmoqda. Ya'ni har kuni inspektorlardan 10 tadan 15 tadan protokol talab qilyapti va mana shu videoni ko'rgandan so'ng yakuniy xulosamizni chiqaramiz. Hammalarga tegishli 128 bo'yicha protokol qilaveringlar. Baza ishlayapti. Faqat 135 bo'yicha mashina yoqmay turibdi, jarimalangan. 134, 131, 136 hammasi bo'yicha ko'raveringlar. Ertalabdan kecha bozordan kechasi bilan lekinlar mana deb yurmaydi. Ertalabdan bo'lvarni qilib qo'yadida, kechqurun keyin sekin damini oladi. Ishlayman degan hol. Tiqilyapti shaharda. Ichmayapti bilmaysizlar. Gayimizlar. İşleyemen degen xodim mana yer tarafdan perigar, merigar hamma. Kallasi ishlagan xodim yer tarafdan qayerga boradi? Nolga. Kecha ichgan bilan shulloxonaga boradi. Kechgan oshga boradi. Zafar yo'lni hayronib bir bir ishni bilan to'xtatib tekshirsalar, 3 tadan bittasi ichgan bo'ladi Zafar yo'l. Yomonsa boshqa yerdan boshqanaga. Qayerda yetib zaftirik bo'ladi endi? Na aylanib qarab 3 ta mashinadan bittasini tekshiringlar, garantiya 3 tasidan bittasi ichgan bo'ladi. Sal qallan ishlatdi. Zaftirik bo'ladigan joyda. Bu tushib bormayapti. 3 ta mashinadan to'xtatilib, 3 ta mashinani tekshirtirib, bittasi ichgan bo'ladi. O'tkazdingiz, bemalol menga tashlab beringlar, kechqurun zavoddan keyin damni olinglar. Tushunarlimi? 28 bo'yicha ishlaringni qilaveringlar, planshetga tartiblar. Qo'pol qoida buzadi. Faqat 135, 194 bo'yicha, 135 bo'yicha qilmaytiringlar, 194, 131, 136 bo'yicha xos protokolni mashinadan jarimalangani qo'yiringlar. Hamma atrof qilyapti. Hammaga tushunarlimi? Hamma joy-joyini egallaydi bor. Hozir namunani o'liga Husinov, Qurbonov men ogohlantiraman. Yomonlik qilish bir mumkin. Sizlarga nisbatan yomonlik vakolatimni lobbying ishini men bildirgan beraman, lobbying ishini chora ham ko'raman, menga shunday vakolat berildi. Noto'g'ri tushunmayman. Body kameram bilan butun shug'ullanaman, nima ish qilyapsan, qancha soat ishlayapsan, qancha soat dam olyapsan, kim bilan nima haqida gaplashyapsan, shuni o'zing aytasan, shuni bildirgan ishini topshiradigan bo'lsam, men obulga ega emas, inspeksiyaga topshiraman. Ertaga doding xudoyga, inspeksiyani o'zi aytadi. Men sizlarga nima, mana uni turib aytayman, qaysi yoqmaydigan bolalaring bo'lsa, ruxsatini bermang dedi. Shuni aylantirib yuboraman, o'zi bilmay qoladi. Yechmay gapim qolgan. Kechani zam prokuror bilan so'kishib qoldim. Men ham so'kinib gapirdim. So'kinmay gapirdim. Men axborotga ham, asrmoyevga ham, zam palovga ham hammaga chiqib qo'ydim. Menga so'kinmay gapir, men senga yosh bo'laman, so'ng yo'q bo'ladi. Men pashonlar qildim. Qo'lingdan nima kelsa shunaqa tushundingmi dedi. Nima qo'lingdan keladiganicha shunaqa. Xodimlaring to'g'risa menda informatsiya bor dedi. Xodim, xodimlarim nima qilsa qilasan, men hech narsa qila olmaysan. Menga ko'p bo'lsa yegavor berasan. Tushundingmi dedi. Men uni qo'rqitmayman dedi. Telefon qildim, telefon ko'tarmadi hech kim. Davlatga chiqib ketdi. Prokuror ham, zam, tergovchilarni hammasini oldi, o'rtoq boshliq dedi. Oddiy shu videoni ko'rayotgan oddiy bir tomoshabinda fikr paydo bo'lishligi mumkin. Bu barcha muammolar faqatgina Izbasarov yoki mana bu To'xtayevlar yaratyapti va qilyapti degan fikr paydo bo'lishligi mumkin, lekin bu juda ham katta xato. Bu bitta sistema, tizim, ya'ni ichki ishlar vazirligidan boshlanib pastgacha, ichki ishlar vazirligidan esa yuqori, ya'ni prezident devonigacha va o'sha Shavkat Mirziyoyevgacha yetib boradi. Ya'ni bu Shavkat Mirziyoyev qurgan va barpo qilgan korrupsion tizim. Bu u qurgan yangi O'zbekiston deb atalmish Shavkat Mirziyoyev rejimi, mana shu tizimi O'zbekistondagi bu kelajagi yo'q. Mutlaqo kelajagi yo'q. U tizim fundamenti, ya'ni poydevori sementdan emas, mustahkam sementdan emas, oddiygina bir qumdan qilingan va qisqa vaqt ichida bu albatta qulaydi. Lekin hozirgi kunda inspektorlar savol berishadi, biz qanday vaziyatdan chiqishimiz mumkin, bizga topshiriq berilyapti, bosim qilinyapti degan. Ya'ni bu noqonuniy topshiriqlar, noqonuniy og'zaki beriladigan buyruqlar. Bu yerda siz bajarmaslikka huquqingiz bor. Birinchi o'rinda.
İkinci oranda hiç bu mesela bana şu Jalol Abdurrahmanov ki uxşagan uxşab ozgina bo'lsa ham jur'atingizni yig'ib qayta gap qaytarishlikdan boshlashingiz kerak, qarshiligingizni bildirish. Ya'ni bo'ysunmaslik kerak bunday noqonuniy buyruqlarga. Mana shu Jalol Abdurrahmanov qilgan harakati aslida barchaga bu o'rnak bo'lishlik kerak. Va shu bilan birgalikda mutlaqo mana shu sistemani fikrini ya'ni qolipni buzadigan yana bir yo'l ko'rsatishimiz mumkin. Bu albatta biroz radikal bo'ladi, lekin bular juda ham qisqa vaqt ichida hamma tushunadi. Mana shu ya'ni noqonuniy topshiriqlar va buyruqlarni bermaslik uchun ko'pchilikda ya'ni bu nafaqat mana shu inspektorlarga emas, bu boshqa kuchlar tartizim vakillariga bog'liq, ya'ni har xil sohada ishlaydigan mana shu kuchlar tartizim vakillarida qurol bor. Agar mana shunaqa bir noqonuniy bir qandaydir bir topshiriq berilyapti, bosim o'ti kuchayib ketyapti, odamlar ya'ni inspektorlar bo'lsin yoki bir xodimlar bo'lsin, o'zini o'zi otmasdan o'zini rahbarini otsin yoki uni yordamchisini otsin, yana o'zi bilan birgalikda bir 3-4 odamni olib ketsa, bu ancha ularga tushunarli bo'ladi. Boshqalarga ham bu o'rnak bo'ladi. Bu ommalashadi. Shavkat Mirziyoyev tizimi juda qisqa vaqt ichida qulaydi. Mana shu tajribani qo'llashlikni men barchaga, ya'ni kuchlar tartizim vakillariga tavsiya beraman. Biz bilan bo'lganligingiz uchun katta rahmat. Mana shu videoni ko'rganligingiz uchun vaqt ajratib, imkon qadar tarqating va kelgusi dasturlarimizda uchrashguncha xayr, omon bo'ling.